bu ozodlik radiosi assalomu alaykum bugungi dasturimizda <Somusik> prezident tanqididan so'ng ham qashqadaryoda ayol o'qituvchilar tungi navbatchilikka majburlanayotganidan shikoyat qilmoqda mana bu rayona tomonidan tungi navbatchilik tashkil qilyapmiz qashqadaryolik fermerlar hokimlik bosimi ostida urug'lik kartoshkani qimmat narxda sotib olishga majburlanganda nas qildi buxoroda hokim aholining boshoq bog'layotgan bug'doyini buzdirib tashladi jizzax tumanida bo'rilar bir hafta ichida aholining 30 ga yaqin qo'yini bo'g'izlab ketdi qirg'iziston prezidenti mamlakat hukumatini iste'foga chiqarish to'g'risidagi farmonni imzoladi shuningdek mintaqa va xalqaro hayot yangiliklari ozodlik to'lqinlarida ozodlikda xabarlar assalomu alaykum efirda yangiliklar bilan ahmad umar aqsh prezidenti donald tramp rossiyaga nisbatan hech kim u kabi qat'iyatli bo'lmaganini ta'kidladi va shunga loyiq deb topilishi bilanoq moskvaga nisbatan yangi jazo choralarini qo'llashini aytdi o'n sakkizinchi aprelda yaponiya bosh vaziri shinzo abe bilan floridada o'tkazilgan qo'shma matbuot anjumanida tramp ehtimoliy sanksiyalar tafsilotiga to'xtalmadi There has been nobody tougher on Russia than president donald trump ular shunga loyiq topilishi bilanoq sanksiyalar bo'ladi dedi u o'n oltinchi aprelda aqsh prezidenti rossiyaga nisbatan yangi iqtisodiy sanksiyalar joriy etish muddatini ortga surish to'g'risida qaror qabul qilgan edi birlashgan millatlar tashkiloti xodimlari suriya va rossiya rasmiylari bilan kimyoviy qurolga qarshi kurash xalqaro tashkiloti ekspertlari duma shahriga kira olishi uchun ularning xavfsizligini ta'minlash masalasida muzokaralar o'tkazmoqda o'n yettinchi aprelda suriyaning bmtdagi elchisi bashar al jafariy tashkilot ekspertlari duma shahriga kiritilganini bildirgan edi suriya hukumati tashkilot ekspertlarining faktlarni aniqlash bo'yicha faoliyatini yengillashtirish uchun barcha imkoniyatlarni ishga solib ko'mak ko'rsatdi va o'n yettinchi aprel damashq vaqti bilan soat o'n beshda ekspertlar duma shahriga kirib bordi deb bildirgan edi biroq o'n sakkizinchi aprel kuni kimyoviy qurolga qarshi kurash xalqaro tashkiloti bosh direktori ahmed uzumku tashkilot ekspertlari dumaga kirmoqchi bo'lganida ularga qarata o'q otilganini aytgan shu munosabat bilan bmt rossiya va suriya hukumati bilan ekspertlar xavfsizligi masalasini muhokama qilayotir shvetsiya poytaxti stakxolmda terrorchilikda ayblanib sudlanayotgan o'zbekiston fuqarosi rahmat oqilov o'n sakkizinchi aprel kuni o'tgan sud jarayonida o'ziga bildirilgan ayblovni qisman tan oldi shvetsiya radiosining xabar berishicha o'n sakkizinchi aprelda stokxolm sudi terrordan jabrlangan shaxslarning guvohliklarini tinglab bo'lgan oqilov bir yuz qirq to'qqiz nafar jabrlanuvchidan bir yuz o'ttiz nafariga nisbatan jinoyat sodir etganini tan oldi sud jarayoni avvalida oqilov shuningdek besh kishini o'ldirganiga ham iqror bo'lgan deb xabar qildi shved radiosi oqilov stokxolmdagi terrorni islom davlati guruhi amiri buyrug'i bilan amalga oshirganini aytdi oqilovga nisbatan o'n uchinchi fevralda boshlangan sud to'qqizinchi may kuni yakunlanadi rahmat oqilov ikki ming o'n yettinchi yilning yettinchi aprelida stokholm markazidagi yo'lovchilar yuradigan ko'chalarning birida yuk mashinasi odamlar ustiga bostirib besh odamni o'ldirgan o'n besh kishini jarohatlagan edi britaniya o'zbekistondagi neft va gaz loyihalarini bir milliard ikki yuz ellik ming funt sterling miqdorida moliyalashtiradi bu boradagi memorandum o'n sakkizinchi aprel kuni londonda o'tgan birinchi o'zbek britan energetika forumi doirasida o'zbekiston qayta qurish va rivojlantirish jamg'armasi hamda britaniya eksportni moliyalashtirish agentligi tomonidan imzolandi rasmiy ma'lumotda aytilishicha ikki kunlik forumda o'zbekistondagi neft va gaz sohasi bo'yicha amalga oshirilishi rejalashtirilgan investitsiyaviy loyihalarni moliyalashtirish yangi zamonaviy texnologiyalarni jalb qilish masalasi muhokama etilgan global firepower xalqaro harbiy tadqiqotlar markazining ikki ming o'n sakkizinchi yil uchun e'lon qilingan jahon davlatlari qurolli kuchlari reytingida o'zbekiston armiyasi qudrati bo'yicha bir yuz o'ttiz olti davlat orasida o'ttiz to'qqizinchi o'ringa qo'yildi ikki ming o'n yettinchi yilda o'zbekiston armiyasi qirq sakkizinchi o'rinda edi joriy yil hisobotida o'zbek armiyasi reytingi to'qqiz pog'ona yuqorilagan mamlakat armiyasi byudjeti yetmish million aqsh dollarini tashkil etadi qozog'istonlik bokschi gennadiy golovkin navbatdagi raqibi ma'lum bo'ldi u amerikada istiqomat qilayotgan asli armanistonlik vanes martirasiyan bilan beshinchi mayda las vegasda jang qiladi o'rta vaznli bokschilar orasida jahon chempioni meksikalik kanelo alvares bilan uchrashishi kerak edi ammo meksikalik jangchi ikki marta doping nazoratidan o'ta olmagani uchun boksdan olti oyga chetlashtirilgan golovkin bu gal o'zining wbc wba va ibf kamarlarini himoya qiladi xabarlar bilan tanishdingiz boshqa yangiliklar ozodlik nuqta org saytida ozod video bizning video lavhalarimizni ozodlik veb sahifasida hamda youtube odnoklassniki facebook va instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling o'zbekiston siyosat o'zbekiston prezidenti shavkat mirziyoyev va bosh vazir abdulla aripovning o'qituvchilarni darsdan boshqa ishlarga majburlangani qattiq tanqid qilingandan so'ng ham qashqadaryo viloyatining kitob tumanida o'qituvchilar maktablarda tungi navbatchilik qilishga majburlanyapti bu haqdagi tafsilotlar bilan men sadriddin ashur ozodlikka o'n to'qqizinchi aprel kuni kitob tumanidagi o'ttiz beshinchi umumiy ta'lim o'rta maktabining o'qituvchisidan kelgan maktubda ularning maktabda tungi navbatchilikka majburlanayotgani haqida yoziladi prezident va bosh vazirning gaplaridan keyin ham o'qituvchi maktabda tungi navbatchilikda turishi mumkinmi buning uchun hech qanday qo'shimcha ish haqi to'lanmaydi va tungi postda turgan o'qituvchi soat sakkizdan boshlanadigan ish vaqtiga ulguradimi unday bo'ladigan bo'lsa maktabda qorovullik shtati nega kerak bizning maktabda ana shunday bo'lyapti deb yozdi o'qituvchilardan biri ozodlik bog'langan o'ttiz beshinchi umumta'lim maktabining ismi sir qolishini so'ragan o'qituvchining aytishicha maktabda kundalik tungi navbatchilik sakkizinchi martdan boshlangan bunday navbatchiliklar avval ham bo'lardi faqat katta bayram kunlari bir ikki kun biz erkak o'qituvchilar turardik men sizga direktor tuzgan ro'yxatni yuboraman o'shandan beri har kuni bir kishi maktab qorovuli bilan qorovulxonada o'tirib chiqishi kerak ayol o'qituvchini begona qorovul erkak bilan tunda yolg'iz qoldirish bu axloq odobga to'g'ri kelmasligini direktorimiz tushunishni istamayapti deydi o'qituvchi muallimlarning tungi navbatchilik ro'yxatini ozodlikka taqdim qilgan bu o'qituvchining aytishicha ayol o'qituvchilar o'z o'rniga qarindoshini borishga yoki pulga odam yollashga majbur bo'lyapti o'ttiz beshinchi umumiy ta'lim o'rta maktabining direktori o'ktam yorov ozodlik bilan suhbatda o'qituvchilarning tungi navbatchiligi tuman xalq ta'limi bo'limining topshirig'i bilan tashkil etilganligini aytdi xalq ta'lim bo'limidan aytilgandi shu narsani biza tashkil qilgan ediktungi navbatchilik har doim ham qo'yganimiz yo'q lekin bayram oldi mana bu nimalarga shunday bir kunlar bo'ladi o'sha paytda tungi navbatchilik tashkil qilyapmiz darsni kam payti o'sha metod kunlarini mo'ljallab qo'yamiz dedi mudir ozodlik uning ixtiyorida maktab direktorining imzosi bilan sakkizinchi martdan boshlab o'ttizinchi maygacha tungi navbatchi o'qituvchilar ro'yxati nusxasi borligini aytgandan so'ng o'ktam yorov buning mas'uliyatini kotibaga yukladi yo'q u kotiba o'sha nimani ro'yxat bo'yicha hammasini kunma kun qilyib taylaganda dedi shu ro'yxatga o'zi imzo chekkan maktab direktori ozodlik kitob tumani xalq ta'lim bo'limi mudiri avloqil avlayev bilan bog'lanib o'qituvchilarning tungi navbatchiligi u tomonidan tashkil qilinganiga izoh so'radi mudir o'sha zaoti maktab direktori o'ktam yorovga qo'ng'iroq qilib bizdan shunday topshiriq bo'lganmi deb so'radi o'ktam yoriv go'shakning u tomonidan bunday topshiriq bo'lgani ham yo'q aytganim ham yo'q dedi va ozodlikka bergan ma'lumotini o'zi inkor qildi o'zbekiston fermerlik qashqadaryoning kitob tumanida fermerlarning shikoyat qilishicha ular hokimlik bosim ostida urug'lik kartoshkasini bozor narxidan bir necha barobar qimmatga sotib olishga majburlanmoqda tafsilotlar bilan hurmat bobojon ismi sir qolish sharti bilan ozodlikka gapirgan kitoblik fermerga ko'ra ichki ishlar xodimlari kartoshka urug'i olishdan bosh tortgan fermerlarni ichki ishlar boshqarmasiga olib borib bosim o'tkazmoqda o'n oltinchi aprel soat beshdan o'n birga e qadar agro bank kitob tumani filialida kitob tumanidagi ki fermerlarni tuman hokimi prokuror ichki ishlar bo'limi boshlig'i bitta xonaga yig'ib yetti yarim ming so'mdan majbur kartoshka olasan prezidentni qarori deya yig'ilish o'tkazdi bosh ko'targan fermerlarning ikkitasini ichki ishlar bo'limiga olib borib adabini berishdi dedi kitoblik fermer kitob tumani hokimligi mulozimining ma'lum qilishicha viloyat hokimligi kartoshkachilikni rivojlantirish maqsadida tumanga jami bir ming ikki yuz ellik tonnadan ziyod urug'lik kartoshkani ajratgan har bir fermer xo'jaligiga kamida qirq sotix yerga kartoshka ekish uchun bir yarim tonna kartoshka urug'ining kilosini yetti yarim ming so'mdan olish tayinlangan tumanning qishloq xo'jaligi masalalariga mas'ul husan hamroyev ozodlik bilan suhbatda urug'lik kartoshka tumanda kartoshka yetishtirish hajmlarini ko'paytirish maqsadida maxsus gollandiyadan keltirilganini aytdi u fermerlarga urug'ni sotib olish uchun dehqonlarga bosim o'tkazilayotgani haqidagi iddolarni rad qildi bu fermerlar to'g'risiga yig'ilish bo'lgan haqiqatdan bu prezidentni prezidentimizni o'ttiz besh ellik sakkizinchi qarorlari bo'yicha ham chiqqan urug'li kartoshka bo'yicha agrover va imkon imkn agro tashkilotlarimiz borda respublikaga o'sha bo'yicha prezidentimizni qarorlari chiqqan bunga hech qanaqa fermer xo'jaligi zurm qilinayotgani yo'q fermerlarni o'zi xohlamayapti kartochka ekishni bilmadim ularniki bunaqada bu bizga keladigan kartochka urug'lik kartoshka bu to'g'ri haqiqatdan urug'i o'zimizni oddiy kartochkaga nisbatan ikki barobar qimmat lekin bu urug'li kartoshka u undan keladigan daromad ham oddiy kartochkaga nisbatan ikki barobar ko'p bo'ladi urug'lik kartochkaniki nima nima ularni e'tirozi endi endi ularni e'tirozi manimcha shu pul masalasi bo'yicha bo'lishi mumkinda lekin kredit berilayotgan bo'lsa kredit olavermaydi marim kredit berilyapti hech qaysi fermerda to'xtatilgani yo'q kredit agro sug'urta misol uchun mani fermer xo'jaligimga kreditim bo'lgan taqdirda ham hokimiyat tomonidan buni masalasi yechilib agro sug'urta kafil bo'lyapti bu fermer xo'jaliklarga fermer xo'jaligi to'laolmasa agrosug'urta to'lab beraman degan ma'noda agro sug'urta kafil bo'lyapti bir ming bir ming ikki yuz ellik tonnaga mo'ljallashtirilgan endi hozir foizni bilmadim hozir qanchada bajarildi bizda kartoshka bo'yicha hamma mutaxassislarimiz o'sha agrobankdadaula hozir shartnoma bilan shug'ullanishyapti hozir o'tgan yili o'zbekiston bozorlarida kartoshka qimmatlab ketgandi o'zbekiston rasmiy matbuotiga ko'ra hukumat mamlakatda kartoshka yetishtirish hajmlarini ko'paytirish uchun bu yil o'n bir ming tonnadan ziyod urug'lik kartoshkani chetdan import qilgan yangilik faktdir har qanday fakt savollar tug'dirishi mumkin o'sha savollar javobini begim kunlarda ozod nazarda tinglang ozodlik radiosi mintaqa yangiliklari qirg'iziston tarixida ikkinchi marta hukumatga ishonchsizlik bildirildi mavzu tafsilotlari bilan men elmurod tanishtiraman qirg'iziston parlamenti o'n to'qqizinchi aprel kuni hukumatga ishonchsizlik bildirish to'g'risida qaror qabul qildi parlamentdagi bir yuz yigirma deputatdan bir yuz ikki nafari bu qarorni qo'llab ovoz berdi parlament raisining o'rinbosari mirlan bakirov deputatlar tarixiy qaror qabul qildi deb bildirdi parlament qarori endi prezidentga tasdiqlash uchun jo'natiladi va hukumat buning ortidan iste'foga chiqariladi o'n yettinchi aprelda parlamentdagi atameken respublika tajurt va o'niguv protses muxolifat fraksiyalari hukumatning ikki ming o'n yettinchi yildagi faoliyatini qoniqarsiz deb topgan biroq hukmron sotsial demokratlar va qirg'iziston fraksiyasi hukumat faoliyatini ijobiy baholagandi sotsial demokratlar fraksiyasi lideri isa umirqulov bir necha kun oldin hukumat faoliyatini qo'llagan hukmron koalitsiya deputatlari o'n to'qqizinchi aprelda unga ishonchsizlik bildirganini sharhlar ekan bunga prezident va bosh vazir o'rtasidagi siyosiy kelishmovchilik sabab bo'lganini aytdi k tиеun <toskere> аrtында кыргыз эли турат kelishmovchiliklar qirg'iz xalqiga farovonlikka va barqarorlikka ta'sir ko'rsatishini unutmasligimiz kerak shuning uchun parlament prezident va bosh vazirning o'rtasida turib o'z pozitsiyasini bildirdi prezident ishdan olgan odamni bosh vazir o'chakishib boshqa lavozimga tayinlashi bu oshkora chaqiriq bo'ldi dedi isa umirqulov avvalroq prezident so'ronbay jeenbekov atambayevning eng yaqin odamlari bo'lgan qator shaxslar jumladan Farid niyozovni prezident ma'muriyati rahbari abdulse milliy xavfsizlik komitasi raisi indira jo'ldibayevani bosh prokuror bo'lot Suyunbayevni maxsus xizmat boshlig'i o'rinbosari lavozimlaridan bo'shatgan qizig'i shundaki prezident lavozimidan bo'shatgan bo'lot suyunbayevni atambayevning shogirdi hisoblanadigan bosh vazir sapar isaqov o'n oltinchi aprelda iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash xizmati boshlig'i lavozimiga tayinlagan sobiq prezident almazbek atambayev o'z hukmronligi paytida turli lavozimlarga tayinlangan eng yaqin odamlarini yangi prezident so'ronbay jeenbekov ishdan olganiga bir necha marta norozilik bildirgan bosh vazir sapar isaqov rahbarligidagi hukumat ikki ming o'n yettinchi yilning avgustida ish boshlagan edi safar isoqov rahbarligidagi hukumat qirg'iziston tarixida ishonchsizlik bildirilgani ortidan iste'foga chiqariladigan ikkinchi hukumat bo'ldi bundan oldin bir ming to'qqiz yuz to'qson uchinchi yilda tursunbek chingishov rahbarligidagi hukumatga ishonchsizlik bildirilgan edi buxoroda hokim aholining boshoq bog'layotgan bug'doyini buzdirib tashladi jizzax tumanida bo'rilar bir hafta ichida aholining o'ttizga yaqin ko'yini bo'g'izlab ketdi tojikiston o'zbekiston hukumatlari ikki mamlakat chegarasidagi qariyb barcha bahsli hududlar yuzasidan kelishuvga erishdi stokholm terrorchisi rahmat oqilov bir yuz qirq to'rt jabrlanuvchidan bir yuz o'ttiz nafariga zarar yetkazganini tan oldi shuningdek mintaqa va xalqaro hayot yangiliklari ozodlik to'lqinlarida dasturlarimizni ozodlik nuqta org sayti ozodlikning youtubedagi sahifasi android va apple telefonlari uchun ushlangan ilovalarimizda onlayn tinglashingiz mumkin o'zbekiston va dunyo yangiliklarini ozodlikda kuzating ozodlik radiosi xalqaro hayot birlashgan millatlar tashkiloti rossiya va suriya dumaga yuborilgan mutaxassislar xavfsizligini muhokama qilmoqda mavzu tafsilotlari bilan ahmad umar birlashgan millatlar tashkiloti xodimlari suriya va rossiya rasmiylari bilan kimyoviy qurollarni taqiqlash tashkiloti ekspertlari duma shahriga kira olishi uchun ularning xavfsizligini ta'minlash masalasida muzokaralar o'tkazmoqda bu haqda tashkilot rasmiylari bildirdi o'n yettinchi aprelda suriyaning bmtdagi elchisi bashar jafariy tashkilot ekspertlari duma shahriga kiritilganini bildirgan edi suriya hukumati tashkilot ekspertlarining faktlarni aniqlash bo'yicha faoliyatini yengillashtirish uchun barcha imkoniyatlarni yaratib ko'mak ko'rsatdi va o'n yettinchi aprel damashq vaqti bilan soat o'n beshda ekspertlar duma shahriga kirib bordi degan edi bashar jafariy ammo kimyoviy qurollarni taqiqlash tashkiloti direktori ahmed uzumju dumaga vaziyatni baholash uchun borgan bnt xavfsizlik mutaxassislari o'qqa tutilganini bildirdi efp xabar agentligi bnt ning xavfsizlik departamenti tez orada kelishuv erishilishiga umid qilayotgani haqida xabar qildi yettinchi aprelda suriyaning duma shahrida kimyoviy hujum sodir etilgani to'g'risida xabarlar paydo bo'lgan edi jahon sog'liqni saqlash tashkiloti dumada kimyoviy qurol qo'llanilishi oqibatida qirq uch kishi yuqori darajadagi kimyoviy toksik bombadan zaharlanish simptomlaridan o'lgani haqida bildirgan bunga javoban aqsh fransiya va buyuk britaniya harbiylari o'n to'rtinchi aprel kuni suriya hukumatiga qarashli nuqtalarga havodan hujum uyushtirdi aqsh va uning ittifoqchilari tomonidan amalga oshirilgan havo hujumlari suriya yetti yildan buyon davom etayotgan qonli urushda prezident bashar assad hukumatiga qarshi g'arb kuchlari tomonidan berilgan eng kuchli zarba bo'ldi g'arb davlatlari suriya va uning hamkori rossiya dumaga mutaxassislar kirishiga atayin to'sqinlik qilayotgani bundan maqsad dalillarni o'zgartirish ekanini aytmoqda damashq va moskva iddaosiga ko'ra kimyoviy hujum haqidagi xabarlar uydirmadir uzumju bmt mutaxassislari damashqqa yetib borgani ammo ularning xavfsizligi ta'minlanmas ekan dumaga kirmasligini aytdi ayni damda guruh qachon dumaga yuborilishini bilmaymiz dedi u uzumji bnt guruhi o'n yettinchi aprelda kimyoviy qurollarni taqiqlash tashkiloti mutaxassislari safaridan oldin razvedka qilish rejalashtirilgani ammo ekspertlar hujum amalga oshirilgan birinchi joyga borgan paytda ularni olomon qurshab olgani va shu sabab ular ketishga majbur bo'lgani ikkinchi joyda esa ularga qarata o'q ok otilganini aytdi kimyoviy qurollarni taqiqlash tashkiloti direktori uzumji kimyoviy hujum amalga oshirilgani taxmin qilinayotgan ikki hududni rossiya harbiylari boshqarayotganini aytdi aqsh mudofaa vaziri jim mettis esa suriya hukumatini mutaxassislar tashrifini atayin Seçimlerin... kechiktirishda aybladi o'n sakkizinchi aprel kuni kechqurun aqsh davlat departamenti suriyadagi kimyoviy hujum uchun rossiyani ayblab navbatdagi bildiruvni e'lon qildi ozodlik radiosi xalqaro hayot rejab toyib erdog'an turkiyada muddatidan oldin prezident saylovi o'tkazish niyatini bildirdi bu mamlakatda navbatdagi prezident saylovi ikki ming o'n to'qqizinchi yilda bo'lib o'tishi kutilayotgandi 24 Haziran 2018 o'n 2018 yilning 24 iyunida yakshanba kuni o'tkazishga qaror qildik adolat va taraqqiyot partiyasi hamda milliyatchi harakat partiyasi parlament guruhlari bu mavzuga oid huquqiy jarayonni darhol boshlatadi ayni yo'lsinda saylov qo'mitasi ham saylovga oshig'ich hozirligini boshlaydi erdog'on muddatidan avval saylov o'tkazish qaroriga milliyatchi harakat partiyasi lideri davlat baxsheli bilan muloqotdan so'ng kelganini bildirdi o'tgan yil aprelida turkiya konstitutsiyasiga mamlakatni parlament boshqaruvidan prezident boshqaruviga o'tkazish bo'yicha o'zgartirishlar kiritishni ko'zda tutgan referendum o'tkazilgandi biroq amaldagi qonunchilikka ko'ra prezident kengaytirilgan vakolatlarga faqat navbatdagi saylovdan keyingina ega bo'lishi mumkin suriya va boshqa joylardagi hodisalarga ishora qilgan erdog'on mamlakat zudlik bilan ijrochi prezidentlik tizimiga o'tishi zarurligini urg'uladi turkiya shu kungacha ikki ming o'n oltinchi yildagi davlat to'ntarishi urinishidan keyin kiritilgan favqulodda vaziyat tartibida yashab kelmoqda chorshanba kuni turk muxolifatchilari saylov tufayli favqulodda vaziyatni bekor qilish talabi bilan chiqishdi biroq ko'p o'tmay turkiya parlamenti favqulodda vaziyatni yana uch oyga cho'zish haqida qaror qabul qildi bu esa prezident saylovi ham favqulodda vaziyat rejimida o'tishini angladi whatsapp telegram viber imoga bog'laning plyus to'rt yuz yigirma yetti yuz yigirma to'rt to'qqiz yuz yetmish bir besh yuz o'ttiz to'qqiz plus to'rt yuz yigirma olti yuz ikki olti yuz o'n ikki yetti yuz o'n uch o'zbekiston va qo'shnilar tojikiston o'zbekiston hukumatlari ikki mamlakat chegarasidagi qariyb barcha bahsli hududlar yuzasidan kelishuvga erishdi bu haqda o'n to'qqizinchi aprel kuni tojikiston va o'zbekiston chegarasidagi alohida mintaqalar borasidagi bitimni tojikiston parlamenti ratifikatsiya qilayotgan paytda e'lon qilindi xabar tafsiloti bilan dushanbedan mardon muhammad parlament sessiyasida chiqish qilgan tojikiston tashqi ishlar vazirining birinchi movoni nizomiddin zoidiy ikki mamlakat chegarasida faqat bitta bahsli hudud saqlanib qolayotganini bildirdi tomonlar orasidagi kelishuvga binoan davlat chegarasidagi ushbu mintaqa to'g'risida alohida bitim imzolanadi bu bahsli mintaqa davlat chegarasidagi 116 yuz o'n oltinchi punktidan bir punktigacha joylashgan dedi nizomiddin zohidiy ushbu mintaqa uzunligi 1 kilometrni tashkil etib tojikiston va o'zbekiston chegarasidagi farhod gesi yaqinida joylashgan aholisiz bu mazkur mintaqa axlat tashlash uchun foydalanadi tojikiston va o'zbekiston chegarasidagi alohida mintaqalar borasidagi bitim 9 mart kuni o'zbekiston prezidenti shavkat mirziyoyevning tojikistonga davlat tashrifi jaraonida imzolangandi joriy yil boshida tojikiston va o'zbekiston hukumat delegatsiyalari muzokaralar o'tkazib ikki davlat o'rtasidagi chegaraning asosiy o'tish liniyasi yuzasidan kelishuvga erishgan va ikki davlatning o'zbek tojik davlat chegarasi to'g'risidagi 2002 yildagi bitim bilan mustahkamlagandi mazkur bitim ikki davlat parlamenti tomonidan ratifikatsiya qilingan ikki ming o'n sakkizinchi yilning yigirma to'rtinchi fevralida esa o'zbekistonning farg'ona shahrida ikki davlat delegatsiyalari chegara chizig'ini delimitizatsiya va demarkatsiya qilish borasidagi protokolni imzoladi ikki mamlakat qo'shma ishchi guruh shuningdek tojikiston va o'zbekiston o'rtasidagi kelishuvga qo'shimcha ikki davlat chegarasidagi alohida mintaqalar borasidagi loyihani tayyorladi o'zbekiston va tojikiston o'rtasidagi chegaraning umumiy uzunligi 1332 kilometrni tashkil etib 105 kilometrini daryo 1227 kilometrini quruqlik tashkil etadi o'zbekiston fermerlik buxoro viloyati jondor tuman hokimi kamol kamolov aholi tomorqasidagi pishib qolaydegan bug'doy arpa va bidani xom o'rdirtirib o'rniga chigit ektirdi ozodlik suhbatlashgan jondorliklarning aytishicha qamish va o't bosib ketgan bu yerlar paxta yaxshi hosil bermay qo'ygandan so'ng aholiga bundan ikki yil oldin o'n sotixdan bo'lib berilgan edi taasirotlar bilan men sadiriddin ashur jondor tumanining Xumin qishlog'ida yashaydigan dehqon su'rob hakimovning aytishicha 8 aprel kuni tuman hokimi qishloqda majlis o'tkazib ortiqcha yerlarni qaytarib olishi haqida gapirgan yaqinda hokim keldi 8 aprelda kelib yerlar to'g'risida majlis o'tkazdi qishloq oqsoqollari bilan qishloq kattalari bilan jondor tuman hokimi mana prezident qaror chiqarganlar lishni yerlarni olib paxta ekish uchun 30 yildan beri jondor paxta pulini to'lmayapti лишнiй yerlarni olamiz noqonuniy yerlar dedi deydi suhrob hakimov uning aytishicha ikki kundan keyin prokuror bila ichki ishlar xodimlari kelib aholidan tomorqadagi ekinlarni o'rib olishni aks holda shunday ag'darib tashlashini aytgan uch kilometr uzoqlik shuriston joydan bergandi bizlarga yerni biza olik o'rini nuri tashlab o'g'itlab endi hosilga kirgan vaqti kelib yana buzib olib tashlashdi o'zim ham shuncha qilgan xarajatimni qayerdan qoplayman deyishga qaramasdan сразу bu prezident qarori e, prezidentga qarshi chiqasizlarmi deb shuno qilib bo'ldi deydi suhrob hakimov xuming qishlog'ida yashaydigan olti farzandning onasi oltmish olti yashar ro'zigul sharopovaning aytishicha u hosil pishguncha yana bir oy vaqt berishni iltimos qilib hokimning qabuliga borgan lekin hokim uni qabul qilmagan bug'doyim qa bosh tortyotgan ordidia o'rib oldikda shu xom bug'doyni o'rib oldilaring endi bosh tortayotganda ha ha qamish bilan begona erdan boshqa narsa yo'q edi lekin ularni xalq shunday yaxshi yer qiluvik deydi ro'zigul sharopova ozodlik suhbatlashgan jondorlik boshqa bir dehqonning aytishicha tuman hokimligi prezident qarori degan bahona bilan xalqni xonavayron qildi prezidentimiz xalqqi qayishinglar xalqqa yengil qilinglar deb aytyaptilar bular esa prezident qarori deb prezidentga qarshi ish qilyaptilar agar shunday qiladigan bo'lsang o'sha tomorqani bermay edi odamlarni umidvor qilma edi ekinlarni uvol qilma edi odamlar molini sotib ayollar taqinchog'ini sotib shu yeriga sarfladi lekin oxiri nima bo'ldi yer sifatini xalq yaxshilab bergandan so'ng yana paxta ekaman deb tortib oldi deydi dehqon dehqonlarning aytishlaricha tuman hokimi buyrug'i bilan xumin va xumin bir qishloqlarida yashaydigan ikki yuzdan ortiq xo'jalikning yigirma gektardagi tomorqasi buzilgan jondor tumani hokimining qishloq xo'jaligi ishlari bo'yicha o'rinbosari rahmon saidov ozodlik bilan suhbatda bu ishlardan umuman xabari yo'qligini aytdiozodlik eshittirishlarni yigirma to'rt soat davomida ozodlik saytida ozodlik radiosi tunin radiosi va boshqa radio ilovalarda aziasad uch d hotbird sakkiz sun'iy yo'ldoshlarida uzluksiz tinglashingiz mumkin tafsilotlar uchun ozodlik saytiga kiring ozodlik radiosining facebook odnoklassniki instagram tarmog'idagi sahifalariga bog'laning kunning eng muhim voqealari eksklyuziv xabar va yangiliklar ozodlik radiosida ozodlik radiosi o'zbekiston qishloq hayoti jizzax viloyatining sharof rashidov tumanining tog'li hududlarida bo'rilar gala gala bo'lib aholining qo'y echkilariga hujum qilyapti tumanning kangli qishlog'ida bo'rilar bir haftada o'ttizga yaqin qo'yni bo'g'izlagan tafsilotlar bilan hurmat bobojon kanglik qishlog'ida yashovchi sherqul okaning ozodlikka aytishicha tuman hokimligi va militsiya bo'rilar galasiga gə, qarshi kurashish uchun deyarli hech narsa qilmayapti bo'rilar hujum qilib qo'y va otlarni bo'g'izlab ketyapti uchastkavoylarga aytdik ular yig'ilib muhokama qilishyapti lekin bo'rilar hujumi bu bilan to'xtamayapti kechasi dalaga chiqishga ham qo'rqib qəl, qoldik deydi sherqul aka jizzax viloyati hokimligining ismi sir qolishini aytgan mulozimi bo'rilar chorvaga hujum qilayotganini tasdiqladi mulozimning aytishicha qishloqlardagi aholining qarovsiz qolgan chorva mollariga bo'rilar galasi hujum qilayotgani holatlari ilgari ham kuzatilgan biroq mulozim talofatlar ko'lami borasida hozircha aniq raqamlar yo'qligini aytdi jizzax viloyatining sharof rashidov tumani militsiya bo'limi esa bo'rilar hujumiga qarshi hozirdan uchastka nozillari oyoqqa turg'izilganini bildirdi bo'rilarning aholi yashash joylariga ochiqchasiga kelayotganining bir qancha sabablari bor deydi sherqul aka o'rmonda bo'rilar uchun oziq ovqat deyarli qolmagan bo'lsa kerak shuning uchun hozir bular bizni qo'y echkilarga hamla qilayapti kanglik qishlog'ida yashovchi sherqul akaning aytishicha bo'rilar yo'q qilinmasa yaqin yillarda ular yana ham ko'payib ketishi mumkin bo'rilar bolalab ko'payib yotibdi ular oldinlari otilar edi hozir hech kimni ishi yo'q deydi sherxul aka toshkentdagi lifeplanet hayvonsevarlar jamiyati xodimasi tatyana novikova ozodlik bilan suhbatda bo'rilar otilishiga qarshi ekanini aytadi волков отстреливать тоже не очень хорошо как то надо эту проблему решать волков тоже жалко они же санитары все таки они же

otib tashlash noto'g'ri deydi tatyana novikova o'zbekistonda bo'rilarning chorvaga hujumi bundan oldin ham kuzatilgan o'tgan yili jizzaxning g'allaorol va forish tumanlarida bo'ri va tulkilar ko'paygani bo'rilar gala gala bo'lib aholining qo'y eshiklariga hujum qilgani haqida ozodlik xabar bergan edi ozodlik eshittirishlarini aziasatda toshkent vaqti bilan ertalabki 7 dan 9 gacha, kunduzgi 13 dan 14 on gacha hamda kechki 17 dan 22 gacha tinglashingiz mumkin ozodlik to'lqinlarida siz o'zbekiston markaziy osiyo va dunyoda bo'layotgan voqealar rivojini biz bilan birga kuzatishda davom eting xayrli kun